Poytaxt Vashingtonning har bir mahallasida kutubxona bor. Ularni hozirda innovatsion jamoat kutubxonalari deyishadi. Bu dargohlar uchun shahar o'tgan 10 yilda millionlab dollar sarmoya qilgan. Welcome to the West End Library in Washington DC. Yangi kutubxonamizga xush kelibsiz. Davlat departamentining yonginasida joylashganmiz. Xususiy va jamoatchilik tashkilotlari hamkorlikda qurgan birinchi kutubxona. Kutubxona turli maqsadlarda qo'llanuvchi binoning birinchi qavatidan joy olgan. Bu yerda aslida eski bir kutubxona bo'lgan. Mahalliy hokimiyat yerni shart asosida xususiy qurilish kompaniyalariga berdi. Har qanday yangi loyiha zamonaviy kutubxonani ham o'z ichiga olishi kerak edi. Frankly, that's great for a number. Bu kelishuvdan hamma xursand. Soliq to'lovchilar kutubxonali bo'ldi. Bunaqangi inshootni qurish uchun 20 million dollar sarflagan bo'lardik. Arzonga tushdi. Bu pulni endi boshqa narsaga sarflasa bo'ladi. Yangi joy eski uslubdagi kutubxonalarga umuman o'xshamaydi. Ichida kafesi bor, klassik qoidalar bekor qilingan. Yeyish ichish mumkin, telefondan foydalansa ham bo'ladi. You can't come in with like a stereo. Magnitofon ko'tarib kelmaysiz albatta. Ammo atrofga qarasangiz, odamlar suhbatlashib o'tiradi. Jim o'tirish kerak degan qoida yo'q. Muloqot qilishsin, birga ishlashsin. Jimjitlik shart emas, jamoat markazi bu. Audio va multimedia bo'limida 40 ming kitob audio shaklda. Kompyuterda qiladigan ishlar bo'lsa, kelib bemalol foydalansa bo'ladi. Wi-Fi bepul. Our central mission is still missiyamiz savodxonlik va o'qish. Kompyuter va boshqa texnologiyadan foydalana bilish ham savodxonlikka kiradi. Kutubxona a'zolari uchun 3D printeri ishlab turibdi. Tikuvchilik mashinalari ham bor. Shahar ma'muriyatiga ko'ra kutubxonalar aholi ehtiyojlarini qondiradigan jamoat markazlariga aylanadi. Kattalar uchun turli to'garaklar, kichkintoylar uchun o'qish mashg'ulotlari. O'tgan yili Washington kutubxonalaridan 4 million kitob olingan yoki matni yuklab olingan. Har yili qancha odam kutubxonaga qatnashishi noma'lum, lekin rasmiylar yangicha markazlarga qiziqish ortayotganini aytadi. Yuliya Yarmolenko, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.